Allohning izni bilan g'orga kiraverishda bir o'rgimchak to'r to'qib qo'ydi. Buni ko'rgan odam payg'ambar alayhissalomning ichkarida ekanligiga ishonmasdi. Ammo bu xavf yaqinligi belgisi ham edi. Mushriklar hatto g'orning og'zigacha kelishdi. Payg'ambar alayhissalom va Abu Bakr g'ordalik payti Asmo ularga yegulik olib kelardi. U ikki xalta yegulik tayyorladi, ammo ularni bir-biriga bog'lagani arqon topa olmadi. Uning beliga o'raydigan bog'ichi bor edi. Ana shu davrlarda ayol kishining bel bog'ichisiz odamlar ko'ziga ko'rinishi o'ta katta sharmandalik belgisi edi. Shunday bo'lsa-da, u hech nimaga qaramay bog'ichini olib, xaltalarni unga bog'ladi. Payg'ambar alayhissalom buni ko'rgach shunday dedilar: "Asmoning jannatda ikki bog'ichi bo'ladi." Bu orada shafqatsiz mushriklar ularni har yoqdan izlashdi. Ular ichidagi mahoratli izquvarlar har bir ishorani o'rganib chiqishdi. Nihoyat ular oyoq izlarini ko'rib, ana shu tomonga yura boshlashdi. Ammo izlar Savr g'origa olib borardi. Bu ularga g'alati ko'rindi, chunki tog' Madina yo'liga teskari edi. Ammo ular qo'lidan kelgan barcha ishni qilishardi. Shu sabab toqqa yetmagunlaricha izlashda davom etishdi. Abu Bakr roziyallohu anhu qattiq tashvishlandi, chunki ular o'ta yaqin turishardi. U qo'rqardi, ammo o'zi uchun emas. O'zidan ham ko'proq yaxshi ko'radigan zot payg'ambar alayhissalomni o'ldirib qo'yishsa-chi? Shu bilan hammasi tamommi? Mushriklar g'orga yaqinlashishdi. Abu Bakr shunday deb pichirladi: Ey Allohning rasuli, meni o'ldirishsa hech nima o'zgarmaydi. Men oddiy bir insonman. Ammo Alloh saqlasin, sizga ziyon yetkazishsa, bu butun ummatni parokanda qiladi. Allohga butunlay ishongan payg'ambar shunday dedilar: لا تحزن إن الله معنا. Xafa bo'lma, Alloh albatta biz bilan. Mushriklar "Mana bu g'orni ham ko'raylikchi" deyishdi. Ulardan biri g'or og'ziga keldi. Shu darajada yaqin kelganidan Rasululloh va Abu Bakrni istalgan payt payqab qolishlari mumkin edi. Abu Bakr: Ey Allohning rasuli, agar oyoqlari ostiga qaragudek bo'lishsa, bizni ko'rib qolishadi. dedi. Rasululloh xotirjamlik bilan shunday dedilar: "Ey Abu Bakr, uchinchi sherigi Alloh bo'lgan ikki kishi to'g'risida fikringiz qanday?" Quraysh rahbarlaridan biri Umayya ibn Xalaf baqirdi: Nega g'or og'zida turib qoldingiz? G'or og'zidagi o'rgimchakni ko'rmayapsizlarmi? Allohga qasamki, bu o'rgimchak to'ri Muhammad tug'ilishidan avval ham bor bo'lgan. Shunday qilib izlaganlarini topa olmay qaytib ketishdi.